Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari. Mana bugun nasib xudolasa 18-maydan 19-ga o'tar kechasiga mana ko'rib guvoh bo'layotganlaringizga qarshimizdagi akalarimiz bugun granitsaga borib keladilar. Mana bugungi holat taassurotlarida keling do'stlar, o'zlaridan batafsil ma'lumotlarni har birlaridan bir suhbatlashib bilib olamiz sizlarni guvohliginglaringiz sifatida. Assalomu alaykum akajon, xush kelibsiz. Qani biletlar ishonchlimi ekan? Necha pulga berdingiz biletni? 16 000. Tuda brandda biletingiz plus taksi xizmati. Hammasi ishonchli ekan, aka mana qo'lingizga biletni oldingiz. Sizga telefon raqamlar berildimi? Gap yo'q akajon. Assalomu alaykum akajon, xush kelibsiz. Qani, qanday taassurotlar bugun? Yaxshimi? Rahmat. Hammasi joyidami aka? Ishonchli ekan. Tavsiya qilasizmi bizlarni? Gap yo'q, salomat bo'lingizlar. Bilet ishonamiz. Gap yo'q. Gap yo'q akajon, salomat bo'lingizlar. Assalomu alaykum akajon, qani? Bugungi holat taassurotlar qanaqa? Bugungi holat taassurot juda yaxshi. Sizlar ham kelingizlar, qo'shningizni oldirib o'rniz. Ishonchli. Ha, gap yo'q akajon. Nasib bo'lsa garantiyaga borasizlar sizlar. Sog'-salomat borib kelingizlar, o'x yo'l. Rahmat. Assalomu alaykum akajon. Qani, yaxshi o'tib oldingizmi? Charchamasdan. Qani, taassurotlar qanaqa akajon? Taassurotlar zo'r. Hammasi ishonchli. Mana xudo xolasa garantiyaga. Уважаемые пассажиры, начинается регистрация билетов. Hamma ishonchini xohlayman. Ishonchli kompaniya bular bemalol mana o'zlari kutib jo'natadi. Assalomu alaykum akajon, xush kelibsiz. Qani, bugungi holat taassurotlari haqida bir qisqacha bir ham aytib o'tsangiz. Narsa oldin ishonmagandim, mana hozir 100% ishonchlar bo'ladi. Masalan, hamyurtlar bemalol aviatelefon ishonchli. Nomerating desa ham bo'ladi. Juda ko'p aviakassalar ko'rganman, aldashgan. Lekin aviatelefon zo'r. Salomat bo'lasizlar akajon. Xizmatimizdan rozimisiz aka? Alhamdulillah rozi. Qani, bugun nasib bo'lsa nechta passajir bo'lib ketyapsizlar bugun? 8 ta. 8 kishi ketyapsizlar-a? Gap yo'q. Biletlar ishonchli ekan. Tavsiya qilasizmi bizlarni? Albatta. Albatta tavsiya qilaman aviatelefon. Bemalol olishinglar mumkin. Gap yo'q. Salomat bo'lasizlar akajon. Aloqaga chiqib berasizlar. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana bu yerda akalarimiz endi masxarlashyaptilar. Shu qanday ketishlarida o'bi telefon raqamlarida olib bir-birlari bilan. Aziz do'stlar, aziz obunachilarimiz, qadrli kanalimiz a'zolari, aloqaga chiqib berasizlar. Sizlar bilan aviakassa va Surxon xodimlari bo'ldi. Ko'rib guvoh bo'layotganlaringizdek, faqat bizlarda realni informatsiyalar, realni holatlarni sizlarga taqdim etib aytib o'tamiz. Aloqaga chiqib berasizlar, ushbu videoni pastida telefon raqamlar ko'rsatilgan WhatsApp, Telegram orqali ham chiqib berasizlar do'stlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yaxshi kunlarda nasib bo'lsa sizlar bilan ham ko'rishish nasib etsin. Aeroport Roshna, Tyumen. Mana aeroportga yigitlar Sankt-Peterburgdan kelganlar qaytib granitsadan keldi. Mana ikkinchi mashinamiz kelyapti. Qani yigitlar, qanday borib keldilaring? Aka, zo'r borib keldik. Mazza qildik. Shart sharoit zo'r. Zavodlasi klass. Ha, acha bala. Assalomu alaykum. Yigitlar, qanday borib keldilaring? Chotki. Qasaramaslar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Xizmatlaringizdan rozi bo'linglar. Rahmat, rahmat. Alloh